Хоть болмаса bormayman. Ата-аналарыңа айтып қой, hammasini do'stlaringga aytib qo'y. Beparvo. Suzmadingiz dedi, ajalım ketdi deb qo'rqib ketdim man. G'ulom so'raydi, "Hoji aka, qo'y to'rtta qilib oldingizmi?" dedi. Biz uchta qo'yim bor, bitta sizni ham qo'shib yuboribdik. Yo'q. Nega noqulay u kishi? Mana o'shan. Tez bedelini urib, qo'ylarni ovqatlantiring. Qiz 2 kuncha ham shirin ovqat qilib qo'ying. Nimaga man qilishim kerak? Kichkina kuyovingizni chaqiring, u ham qarasin. Siz yashaysizmi yo kichkina kuyov yashaydimi? Man yashayman. Boja, tez o'yga yetib keldi, problema chiqib qoldi. Tez bo'ling. Xo'p. Men albatta serjant Voy, ichki. Siz serjant emas, sherzod ham bo'la olmaysiz. Ichki demas, siz ham ichki yopsiz. Farqimiz, man bu yerda yashayman, siz o'zingiz uyingizda yashaysiz. Maqsad-ku, mana chaqir. Mana tozalash kerak. Tozalar, men o'z aloqam Siz bor. ham tozalaysiz. Buni jentri o'lishdan oldin mana kallani ishlatish kerak edi. Bo'ling, ura qo'ying. Qo'lingizni bekor ko'tarib, yuringiz, sizga gapim bor. Yuring. Qayerga? Ha, tualetga olib kirib uraman sizni, yuringiz. Men ermagingiz bormi, siz chaqirasiz? Ay, urushib qo'ysangiz nima bo'ladi? Sizga kim vitamin beradi? Kuchayib bo'ldingiz. Nima bo'ldi? Kuchayib bo'ldingiz, ish qilasiz. Bo'pti mana. Qarang, nima bo'ldi? Yo'qmi, o'ylanarlar-ku. Zeksizlarmikinlar? Meri-meri qilib, ha? Pufalansa. Voy, o'laksa xo'r. Siz har kelganingizda to'rt og'dan o'tinib yo'qolibdi. Somsa pazar chiqib berishsizmi? O'zingiz oldingizda o'g'il kuyovlaringiz bor, mandan ko'rma. Og'zingizga qarab gapiring, meni qo'lim o'roqdayin teppa-tekis. Ha, ishdaman. Pensiya chiqdi. Bo'ldi, bo'ldi, hozir ko'pim jo'nataman kattasini. Hop bo'ladi, hop. Itdan ishlang, itdan. Demak, bu kassam bordi, 200 dollar ashunga anaqa qilib tura olmaysiz. Ma'lum. Kamchiliging yo'qmi bu? Pensiya chiquvdi. Ha, merosxo'r yaxshimi kichkina? Ha, hozir boraman, hop. Meros. Meros qil. Xotinim ishdan kelgan. Ha, boja. Tapchaga o'xshab ishlarni qilib yotibsizmi? Hali o'y sizga qolganingiz ham xuddi man qilgan ishlarni qilardingiz. Hali o'y qoladi. Uyingizda bir chekkasi bir kun qoladi desangiz ham qoldirmayman. Merosxo'r bilganingizda birorta ishlarni qilmasdingiz. Yugurlab bir pensiyalarni olib kelib bermasdingiz. Qanaqa merosxo'r? Bitta kichkina merosxo'r paydo bo'libdi. Yedi, bulla, o'y unga o'tdi. Men jentra vaqtida olganman. Siz ishingiz bitmadi. Simba tug'ilibdi. U singa bo'lsin. Amakisi bo'laman. Meros faqat meniki bo'ladi.